Ha, mashina. Spark avtomobilini beramiz. Uchalasini ham. Do'stlar, va nihoyat Toshkentdan Makka va Madinaga piyoda Jizzaxdaman. Jizzaxlik mana shu zo'r поддержка qilyapti. Bosim bor, menga bitta shans bermoqchi. Qanaqa, aytib yuboring? Ya, bu juda kuchli shart. Sizga shans emas, shart bu. Давай. Bosim bog'on somsasini shunday ushlaysiz, qot, o'zi ko'p narsani ushlayapsiz, qotyapti, ha? Bu somsa ham qotsa, sizga zo'r shart bor. Давай. Qani? E, nima bo'lyapti? O'zi Qotdi. Mana qarang. Bu shart bu. Mana shu баклажка, 0,5 баклажка. Buni ichida 3 ta sizga kerakli bo'lgan narsa bor. Agar uchalasini topsangiz, sizga bitta avtomobil beramiz. Mashina. Ha, mashina. Spark avtomobilini beramiz. Uchalasini ham topsangiz. Agar bittasini topsangiz, sizga yana ikkita sovg'a bor. To umraga borgancha ana shu sovg'adan foydalanasiz. Gap. Bo'ldi, duoda Men buni bo'lasiz. foydalanaman, obunachilarimdan so'rab so'rab chiqilar ekanmi? Chiqillaydi. Bo'ldi. Uchta narsa. Agar uchalasini ham topsangiz, Spark avtomobili Samarqandga borguningizcha topsangiz, Samarqandda aniqlaymiz, bitta avtomobil sizniki. Bittasini topsangiz ham sizga ikkita zo'r sovg'a, to umraga borganingizcha foydasi tegadigan sovg'a. Bo'ldi. Do'stlar, komment yozinglar, buning ichida nima bo'lishi mumkin? Chiqillayapti. 3 ta narsa bor. Ha, obunachilar bemalol yordam beraverasizlar. Pastga kommentariyaga yozib, Bo'ldi. Nedikka. Nima borligini Samarqandda yetib borgandan keyin aniqlaymiz. Registon maydoni. Давай.